Kiray uyga. To'xta, nima ma'mi? Telefon? Qanaqa telefon? Ne istoriyaga basharangni qo'yding? Anaqa aka. Qanaqa aka? Qaytib ko'rmay tushundingmi istoriyaga yuzingni qo'yganingni? Xo'p. Yo'qol. Hop, qayerga ketyapsan? Ayangan chiqib ketadi motorda. Bor kiyimlaringni almashtirib chiq. Yaxshi bu. Bor dedim senga. Ey, bu ham bo'lmaydi. Bor almashtir. Uf, bunga nima qilibdi? Almashtir dedim senga, ey. Nima kiyaman? Kiyimim yo'q boshqa. Vau. Mana bo'larkan singlim. Kishi klass turibdi senga ishon. Bo'lmayman hech. Mohi, Ha aka, shuncha narsani nima qilasan? Уход qilaman, makiyaj qilaman, keyin chiroyli bo'laman. Nega rezultat yo'q, singlim? Men ustimdan kulaverasiz. Voy, rezultat bo'lsin deyman-da. Bunyod, Ha, de. Ovqatim hazm bo'lyapti. Tur dori olib kelgin. Hop, Mohi, Ha aka, bor adamga dorisini olib kelib ber. Men senga aytdim. Ovqatim hazm bo'lmayapti. Aksiga olib nosim ham qolmabdi ya. Dada, xolodilnikda akam noslar turibdi, olib chiqib beraymi? Mayli, a? Aka, ovqat hazm qiladigan dorilar bor xolodilnikda. Mayli, mayli qizim. Ovqat zo'r chiqdi lekin. Ha, de zo'r chiqibdi. Endi shu ovqat hazm qiladigan dorini olib kelib o'g'ilcha. Hadi, qachongacha dori ichaverasiz? Men sizga Miller suvlarini olib kelganman-u. Eng asosiysi 100% tabiiy. Buni ichsangiz bittada hazm qiladi. Qani bittangni ichib ko'ramiz. Mohi, Lapi aka. Shuncha ishlarimizni qilasan, nima desam yo'q demaysan, ursam ham. Rahmat singlim senga. Qilsam o'zimiz uchun, oilamiz uchun qilaman-da. Mana shu laganni yuvib qo'y singlim. Odam bo'lmaysiz-da, bor-ku. Aka, uyga dugonam kelyapti. O'zingizni ko'rsatib gap otib nimadirlar qilmay, xo'pmi? Hop, hop, hop. Yaxshi kelib oldingmi? Charchamadingmi yo'llarda? Ha, rahmat. Cho'ta akang ko'rinmaydilar, qayerdalar? Akammi? Xonalarida uxlayaptilar. Akang o'zi rosa chiroyli bolada. Qizi yo'q boshqa. Qizlari? Qizlari bor, qizlari bor. Ha, yo'q. Mohi, yangi olgan kiyimlaring qayerda edi? Aka nima qilyapti? Bugun qolasanmi, Zuhra? Yo'q, jinni bo'lib qolganmisiz? Bo'pti, eshik yop. Bunyod aka. Labbay. Kim bu bola? Ko'zi qora. Qora Ko'zi qorami shuni? Ko'zi ola bola bunaqami? Nima qilyapsan bu yerda? Qisib yotsangiz bo'lmaydimi siz? Ye, yur. Utti, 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 tu, na, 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 na. Yaxshi keldingmi? Qalaysan? Zo'r. Bilan bartlashib keldimda. Ketdi unda birga choy ichamiz. To'xta, o'zi aka uyda emasmi? Yo'q, 2 kunga viloyatga ketganlar ish bilan. O, yo'qda. Yo'q. To'xta, olma bilan ham yegan, o'zim pishirganman. Voy, to'xta qizim. Zuhra, qolasanmi bugun? Voy, nima bo'ldi, tinchlikmi? Voy, aka, Mohi. Jinnimisan, akam 2 kunga ketganlar-ku. Boshqa narsa ko'raylik. O'sha xolaganingga qo'yib tur, men hozir kelaman. Zuhra, bugun qolasanmi? Voy, nima baqiryapsan? Aka, televizordan chiqdi. Anamchi kelganingdan beri akam bilaverasan. Mohi, men keta qolay, cho'ta вообще qo'rqib ketyapman-da. Voy, nima qo'rqasan? O'tirib tur, men hozir chips olib kelaman, maza qilib g'iybatlashamiz. Zuhra, qo'rqma, mana shu yerdami? Kirur Zuhra. Aka, o'rtog'im keldi, tanishing. Ismi Zuhra. Ha, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Yur o'rtoq, kirur. Tavba qildim, tanishmadimmi? Чё-то не то deyman. Aka, obed tayyor bo'ldi, kiring ovqatlanib olasiz. Men ham shirin narsalar pishirib qo'yganman. Yuring yeb olasiz. Yo'q, yo'q, bemalol o'zinglar ovqatlanaveringlar. Boya obed qolgandim men, rahmat. Yoqimli ishtaha. Чё-то g'alatiroq ekan. Bo'pti, o'rtoq, maza qilib o'tir deydi. Ha, to'xtab tur, akam sani o'zlarini mashinalarida kuzatib yuboradilar. Yo'q, mayli, o'zim ketaveraman. Mayli, yuring. Yandex chaqirib beraman sizga, bo'ptimi? Чё-то вообще g'alatilar bugun borib. Ha, meni ko'nglim senda. Aka, Ha. men bu g'alati bo'lib qoldingiz. Har doim o'rtoqlarim kelganda o'lardingiz, yaxshi ko'rib qolardingiz-u. Men davni ko'rganman o'sha. Ha? Gaplashib ko'rganman deyman. Iflos ekansiz. Odam emas ekansiz. Qarang. Aka, siz har doim mani urasiz, urishasiz-u. Bir kunga teskarisini qilib ko'raylik, siz singil bo'ling, man aka bo'laman. Farqi yo'q. Tur o'rningdan, yag'ir. Voy. Luiza, orqamachalab yurib bering. Tur, mamalarni yuvib qo'y. Tur dedim man senga. Xo'p aka. Nima bu ovqat, qanaqa ovqat qilding? O'zing ye buningni. Nima ovqat qilsam ham yoqmaydi sizga. Mohi, Bo'ladi aka. Miya qizdi-yu, bor зажигалка ni olib chiqqin. Endi ochding, Mohi. Qochki o'lasan. Hazillashmang. Mohi, Nima? Kiyimlarimni yuvib ber. Nima, men sizni cho'rikmanmi? Ha, senga yomon gapirmadim, yuvib ber deyapman. Sen qizim. Akam urdilar. Sen hali singli uradigan bo'ldingmi? Yes! Aka, mana mashinasi tegina ochingda. Ya, Bunyod! Nima bu? Hali sigaretimni tegiradigan bo'ldingmi? Yo'q, aka. Yes! Adil, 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 Adil. Nima qo'shsa? Adam qanilar? Ha, adam bir haftaga ish bilan ketdilar. Akajonim, nima qismat? Kirlarni yuvish kerak emasmi? Endi foydasi yo'q, singlim. Aka. Singlim. Aka. Singlim. Aka, soat 6 bo'ldi. Payom. 5 Mohi 5. Aka. Aka, soat 8 bo'ldi. Tez turmasangiz bo'lmaydi, kech qolasiz ishga. Kech qolsangiz mendan. Voy bile. Kech qolma. Mohi! Ana, yana har kungi holatimiz boshlandi. O Mohi. Ha. Nega uxlay uyg'otmading? Men sizni 450 million marta uyg'otdim. O'zi turmadingiz, battar bo'ling endi ishga kech qolgan bo'lsangiz. Hazillashyapsanmi? Jinni, men ishga kech qolib ketdim. Mol dax kelgan. Aka, Ha, ozgina pul kerak edi, deb berib turing. Gap yo'q sen. Ha. Hammasi senga. Rahmat. Aka, Ha. bu ovqatlardan to'yib ketdim. Nimadir заказ qilaylik. Tu gap yo'q singlim. Nima заказ qilib ber? Et, xohlagan narsangni заказ qilib beraman singlim. Pitsa заказ qilamiz. Aka, kiymingizni kuydirib qo'ydim. Shoshirmaysiz singlim. Bitta kiymaganmi? Ha, boshqasini kiyamanmi? Ha, rostdanmi? Mohi. Mohi. Tur, kiyimlarni yeyishtirmaysan, yotishingni qara, mol. Mol. Tushmagan-ku. Aka, aka, Nima? mo'ynib qo'yib oldingizmi? Senga havas qildim, singlim. Yo'q, Ne tirnoq o'stirib olding? Sizga havas qildim-da, aka. Normalmi tirnog'im? Nimasi yo'qmi? To'g'ri. Aka, Ha, qayerga ketamiz? Oyog'imni yuvib kelay. Vau, endi bizning uyimizda ham toza havo jo'shirar ekan. Nafas olish kerak-da, qachongacha davom etadi bu? Tushundingmi? Ay, gumon. Mohi, nima bo'ldi? Shamolladingmi? Ha, tomog'im og'riyapti. Limon choy qilib kelaymi? Ha, aka, yaxshi bo'lardi. Deyishimni kutyaptmiding? Mana, mana. Mana, mana. Mohi, hali ham tuzalmadingmi? Mana shirinlik yeyolmaysan, singlim? Yo'qoling. Maktabga. Mohi, Ha, aka. Mohi, Ha. Mohi. Ha, aka. Televizorni pultini olib ber. Aka, ustimdan quloq ismim chiqib yotibdi. Mazam bo'lmay, o'zim oling. Gökteki güneşin yerdeki hali ona sorsa. Mohi, jinnimisan? Nima qilyapsan? Zo'r aka, tegib ketdi-da, ataylab qilmadim. Bor yo'qol. Qarab tur, halisa. Kafeste Uzr singlim, oyog'im tegib ketibdi. Wow, tortmi? Ha, aka, yeysizmi? Man o'zing yegin, tushundingmi? Och bo'lsa. Ana yana boshlandi. Aka, endi xohlaganingizcha baqiravering, men sizni eshitmayman. Vai explodindo o paredão. Olha que menina louca, olha que mulher agressiva.